Şündü yeme. Ben seni sevmeyeyim, sevmeyeyim benim. Ondan ama gelmeyin ki öğlengensiz. O da ona mı kısa oğlu öğlengemezsin ki? Aslında ben hiç kimemezsen, şündü yeme. Koy var yeme. O menge kara. Ya bugün o kıyıda getesen. Ya ki uzun ol çıkıp taşıyımın. O nesi? Ha dedası. Şu oğluyunu... Vahli uylantırıp koymayapmış mı? Ne mege ona kadıysız dedası? Uylansa... Sal masuliyeti sezip kıskılar mıdır? Oylam, ayolam, rüzgarım deyip... Hareket kılar mıkin? Şularını uylayman da dedası. Belkim kelin bolayım. Uzun yolu savolar mıkin? İyi. Ne meler deyapsan hatun? Oğlin neçige kirdi? 21-22 kir yaptı. Şunca payttan bir biz onu yolge solalmagan. Kelinin kese 20 yaş kız. Yolge soladı mı? Oy. E otar bir yerge. Yaşlar tarelkeyne. Hazır. Dada canısı, nima gelse birleşesiz? Ha yolge soladı. Mana, xolamı ne varası? Kanaka şok boleydi. Keç payı çıkıp getardı. Hayır talep kirip gelardı. Menge kara. Oşa xolayının avarası. Ertalap çıkıp getip keç kurun keseyem. İşler pıl top gelardı. Şunu bilesem mi? O balanı yaştanıyım ben. Sen oğluyunu makli yaptı. Ertalap çıkıp getardı. Keç payı kayıp de kirip geladı. Dada pıl berin. Kastümge pıl berin. Ortağımı toyge pıl berin. Ma, ma, ma. Sen ozun yama yol görgatin şu oğluyunu. Ertege uylense. Birovni kızını baxtsız qilib qo'ymaydi mı? Şunu o'ylayapsan mı? Dadasi, hamma narsani o'ylab qo'yibman. O'g'lingizga ham tushuntirdim. Ertaga birovni qizini olib kelgandan keyin, ha ko'z yoshni oqizmagin dedim. Ha o'g'lingizam, ha bo'ldi oyi, men hammasini joy-joyiga qo'yaman dedi. Joy-joyiga qo'yarmish. Bu o'g'lingga ishonch yo'q, onasi. Yaxshilab kuzatyapsanmi o'g'lingni? Ko'chaga chiqib ketadi. Na bir telefon qiladi. Aytmasdan kechasi ham kelmay qolyapti uyga. Shuni sezyapsanmi o'zing? Ertalab kayibdi kelyapti. Men senga aytib qo'yay. Agar mana shu o'g'ling birovni bolasini, birovni qizini qon qaqshatsa, ko'radiganingni ko'rasan. Xavotir olmang. Hali o'g'ris shunaqangi qo'yilib qoladiki, o'zingiz hayron qolasiz. Ilohim shunaqa bo'lsin, onasi. Qilib to'ydan keyin men o'qishimga ruxsat berasizmi? Nega ruxsat bermas ekanman? O'zi men hozir katta bir mehmonxonaga menejer bo'lib ishga kirgandim. Agar sen o'qiydigan o'qish yaxshi bo'lsa, men ham o'sha joyga topshirib ko'rardim. Ikkalamiz birgalikda o'qiymiz. Buni hech qanaqa muammoli joyi yo'q. Voy adajonisi. Kecha mazam bo'lmay yotgandim. Kuyov telefon qildi. Telefon qilib, "Oyjon, yaxshimisiz? Tuzoqmisiz?" dedi. Menga shunaqa yoqib ketdi. Ayniqsa Oyjon degani yoqib ketdi-da menga. Bir xursand bo'ldim, ey. Mengacha shu bola yoqmay turibdi-da. Nimaga yoqmaydi sizga? Onasi. Aliga nima deyishga ham hayronman. Bolana ishi ham tayinmas ekan. Voy xudoyim, qayerlardan ishta qoldi shunaqa gaplarni? Kim darrov shu narsalarni sizga yetkazib g'ibat qildi? Kechaginda ukam Sanjar borib surishtirib kelgandi. Bola kech payt chiqib ketarkan, ertalab kelarkan. Icharkan, chekarkan. Juda ham erka deyishdi. Menga qarin. Shu gapni u kez gapirdimi? Ha, ukam gapirdi.
Toba qildim. O'zichi, dushmanichi, tashqaridan emas, ichingdan qidirgin deb aytishgan. Mana shu kez boru, ko'ra olmaydi. Sizga hasad qilyapti. Onasi nega hasad qiladi? Axir meni jigarim-ku. Ertaga bu narsa bo'lmasin deyapti-da. Menga qarang dadasi. Bu ota-onasi, o'zi yashasa, sizga nima kerak? Haligi 10 ta qayni singil, 10 ta opukasi bor joyga uzatmoqchimisiz? Hali unisi kelib turtkilab, hali bunisi turtkilab ketishini xolavasizmi qizingiz? Eng asosiysi boru, orzu havasli xonadon ekan. Menga yoqdi. Ish qilib, ertaga qizingni ko'z yoshi oqib kelmasa bo'ldi. Menga qarang. Meni ukamam borib surishtirib keldi. Hech kim yomon demadi. Bilasizmi nima dedi? Opa bersangiz shundoq xonadonga berasiz deb aytdi. Endi bu sizning ukangizning gapini qarang. Bu nima ko'ramaslikmi? Meni jigarlarim menga dushman. Lekin seni jigarlaring senga do'st-ya. Qisqasi dadasi. U xonadon menga ham ukalarimga ham yoqdi. To'y bo'ladi. Gap tamom. Men shu narsani xohladim, menga yoqdi, kuyovam yoqdi. Onasi. Bu gapni bitta ukamam emas. Singlim ham gapiryapti. Uf, nima deyapti shu singlingiz? Nimalar duradi shu singlaringiz? O'zi har kuni kelgani kelgan. Nima bulani? Niyati to'yi buzishmi? Nima xohlashyapti? Abu singlingizni ham o'zini qizi bor. Ertaga siz bilan biz ham shular to'y qilayotganda aralashib tursak yoqarmikan? Onasi, u desam bu deysan, bu desam u deysan. Bilganingni qil. Oy. Qiz meniki. Xohlaganimga uzataman, bilganimni qilaman. Endi onajon, men bora qolay. Ancha kecham bo'lib qoldi. Ha, o'tiribsiz-da, nimaga shoshasiz, bolam? Endi bir keluvdim-da. Ha. Yangi mashina oluvdim. Bir sizlarga maqtanib ketay dedim-da. Iloyim, shu mashinalaringizning tagidan shamol uchib tursin, bolam. Oyjon degan tillaringizdan o'zim o'rgili. O'zi meni ikkita onam bor. Ikkisi ham mehribon. Biri menga sut bergan. Mana ikkinchisi qizini beryapti. Endi oyijon, bitta duo qilinglar. Ketaymiz. Dadasi. Iloho amin. 2 yosh baxtli bo'lsin. Amin. Amin. Marhamat. Kuzatib keldingizmi dadasi? Kuyovingizni? Aka. Nimalar qilyapsizlar o'zi? Kenayi? Nima deganingiz? Bilib ko'rib turib, shu bolaga qizingizni beryapsizlarmi? Ha? Nima qildi? Ha, ertaga holi nima bo'ladi qizingizni? Buni qarang, yo ichib olgan yo chekib olgan. Nima qilyapmiz dadasi? Ha, bu ichgan bo'lganda bilardik-ku, hidini bilardik. Kenayi. Hali fotiha bo'lgani yo'q. Oq o'raram bo'lgani yo'q. Bu halitdan qarang, onajon deb yana nimamush? Meni ikkita onam bor, biri menga ust bergan, ikkinchisi qizini bergan deb. Hasad qilyapsizmi? Kenaya, hasad qilayotgan joyim yo'q. Lekin bundoq o'ylab qaranglar. Bu bezdan 5 battar bo'lib yotdi-yu, Kenaya. A nima bo'pti endi? O'zini onasidek ko'rsa, yaqin ko'rsa yomonmi? Sizga shunisi yoqmayaptimi? Yo siz hasad qilyapsizmi? Aka. Kenayam o'ylamayotgan bo'lsa ham, siz o'ylayotgandirsiz. Ertaga bitta-bitta qizingizni
mana shu narkomanga bermoqchimisiz? Ey, o'ylab gapiring. Qayerdan oldingiz narkoman deb? Voy, axir ikkita qayningiz borib so'rab surishtirib kelganda hamma yaxshi deb, nimaga siz ukalaringiz borganda ularga yomon deyshadi? Aka, ko'zingizni oching. Vaqtida to'yni to'xtatib olmasangiz, ertaga qattiq afsuslanib qolasiz. Voy, akangizga gapirmang, siz menga gapiring. Ekeni, siz jim o'tiring. Jim o'tiring. Aka, siz ham gapirsizchi? Ha endi nima deyman? Bo'lar ish bo'pti. Keni, bo'lmasam eshikdan kim kelsa, xohlaganingizga bering. Tushundingizmi? Bilganinglarni qilinglar. Siz menga qarang. Sizni mana shu kez boru, mashtimga keldi. Jonimga tegib ketdi. Yo ko'rolmaydi, yo bilmayman nima. To'y bo'ladi. Hech qanaqa to'yi qoldirmaysiz. Bas qil. Voy. Bore. Hamma esida og'gan bu edi. To'y boshlab qo'yibsizlar. Muborak bo'lsin. Rahmat. O'zingizga ham maro bo'lsin. Qulu bo'lsin. Akam ko'rinmaydilar? Akangizda to'yxona gaplashgani ketdilar. To'yga oshi gaplashgan. Ha. Bilasiz-u, to'y mavsumi, ertaga to'yxonalar, hammasi band bo'lib qolmasin deb to'yxona gaplashgani ketdilar. Sal shoshmayapsizlarmi, kenayi? Hali fotiha bo'lmagan bo'lsa, to'yga hali ertamasmi? Nargizaxon, qo'ying endi, siz ham boshlamang. Kenayi. Yaqinda ukam borib surishtirib kepti. Eshitdim. Ichadigan, chekadigan. Qolaversa, kechasi kech keladigan odatlari bor ekan bolani. Menga qarang, shu kez boru, shunaqa jonimga tegib ketdi. Hamma narsaga aralashib. Nimaga? Meni ukalarim ham surishtirib kelishdi. Hamma yaxshi debdi. Sizga dushmanlik qiladigan joyimiz yo'q, kenaya. Lekin ko'ra bila turib, qadirdon jiyanimni shunaqa botqoqlikka tashlamayman-ku. Ammo bola menga juda ham yoqdi. Men idealimdagi bola. Gap so'zi, o'zini tutishi menga juda ham yoqdi. Agar meni zo'rlab uzatishganida birinchi bo'lib sizga aytgan bo'lardim. Ha. Shunchun ammajon. Xavotir olmasangiz ham bo'ladi. Ertaga o'zingiz uyalib qolmang shu gapirgan gaplaringizdan. Ha, ilohim shunaqa uyaltirib qo'ysin gaplarim. Qizim. Ancha o'rganib qoldingizmi yangi uylarga? Ha, oyijon. O'rganib qoldim. Ha, yaxshi. Oyijon. Faqat mendan xafa bo'lmayapsizmi? Nega xafa bo'lishim kerak? Chunki kelinlik liboslarini kiymasdan yuribman. O'zimni qizlik paytimdagi kiyimlarimni juda ham yaxshi ko'raman-da. Kelinlik liboslarida o'zimni qandaydir noqulay his qilaman-da. Mayli qizim. O'zingizga nima qulay bo'lsa shuni kiyib yuravering. Lekin qo'shnilar chiqqanda darrov borib kiyimlaringizni kiyib oling, xo'pmi? Xo'p, oyijon. Oyijon. Labbay. Lekin bilasizmi? To'yimizga ko'pchilik qarshilik qilishgan. Kim? Ha, kim bo'lardi? Ammam bilan amakimda. Oy, nima deyishgan? U bola yaxshi yigit emas. Hech qayerda ishlamaydi. Ertaga afsuslanib qolmagin deb holi jonimga qo'yishmasdi. Men tavakkal qildim. Qolaversa o'g'lis ham yomon yigit emas. Ammamga aytdim.
Ama hali ko'rasiz, o'zingiz uyalib qolasiz shu gaplaringizga dedim. Mana o'zlari ham uyalib qoldilar. Ha, mayli. El og'ziga erak tutib bo'lmaydi, bolam. Haliyam siqilib o'tiribsizmi? Siqilavermang. Topilib qolar shu pul ham. Ana u mashinaning egasi ham ko'chada tirichilik qilar ekan. Tezroq mashinam chiqarib bering. Ro'zg'orimni qilishim kerak, bola chaqamni boqishim kerak deb oyog'ini tirab turib olgan. Endi mashinasini qilib berish uchun pul kerak-ku. Men sizga bir gap aytaymi? Xo'p, gapir. Akasi to'yi uchun qancha xarajat qilgansiz? Bundan tashqari qarz ham berib turgansiz. Borib akangizdan so'ray qoling. Hozir bundan boshqa choramiz yo'q. Endi boshqa yerda oladigan joyimiz bo'lib turib, yana kimlardandir qarz so'rab yurmaysiz-ku? Lekin bu gaping ham to'g'ri. Hech bo'lmasa bergan qarzimning yarimini so'rab tursam ham muammolarim yopilib ketardi. Shahriyor aka, kim bilan yozishyapsiz? Ha? Nimaga kelding? Shunchaki siz bilan gaplashganim. Meni senda gapim yo'q. Bor yo'qolib qolgan botdan. Men sizga nimadir qildimmi? Ho, menga qara. Senga gapirgan gaplarimni toshga gapirganimda tosh yig'lab yorardi. Qanaqa odamsan? Qiz bola degan ham shunchalik bez bo'ladimi? Ey, qisqasi bor ket, ishon, menga umuman yoqmaysan. Agar ota-ona majburlamaganda senga ikki dunyoda ham uylamagan bo'lardim. Menga aytadigan shuncha gapingiz bor ekan ichingizda. Men bilmabmanda. Bundan ham ko'pini eshitmasimdan keta qoling. Rahmat. Aka. Xullas. Sizni oldingizga bir masala bo'yicha kelgandim. O'shkim, gapirchi, nima gap? Qanday so'rashga ham hayronman. Faqat motor tushunmang. Mashinani urib olgandim. Anchadan beri ustaxonada yotibdi. Meni mashinam ham, haligi urib olgan odam ham, mashinasi ham hamma ayb o'zimda. Shunga oyog'ini tirab turib olgan. Qachon mashinamni qilib berasan deb. Shunga aka, esingizda bo'lsa, jiyani to'yida qarzga pul berib turgandim. Shunga imkoningiz bo'lsa shuni yarimini bersangiz. Ke, menda ham ozgina vaziyat yaxshimas edi. Agar birdaniga so'rashingni bilganimda edi, biron chorasini qilib qo'ygan bo'lardim. Ukam, shuni sal vohliroq aytmabsan-da. Yo, mayli aka, agar bo'lsa degandim. Ana ukam, jigarim, menga yomonlikni ravo ko'rmaydi derdiz. Ko'rdik nimani ravo ko'rishini. Sanjarboy, yaqinda qiz chiqargan odamdan pul so'rashga uyalmadingizmi? Keniye, men bering deb oyoq tirab olganim yo'q. Agar bo'lsa bering dedim. Men ham chorasiz qolganim uchun kelgandim. Namuncha, menga bunaqa ohangda gapirasiz? Bu meni uyim. Xohlaganimcha gapiraman. Xohlasam baqirib gapiraman, xohlasam sekin gapiraman. Ya bo'ldi qil. Qizing to'yini yarmidan ortiq xarajatini shu kam qildi. Namchi chinkir seni. Ana opa singillaringga o'xshab, so'zda mard, amalda nomard emas. Aytgan gapida turadi.
Voy, siz meni opa ukalarim, singillarimni gapiryapsizmi? Har holda, meni jigarlarim sizni ukangizga o'xshab, darrov pulni so'rab kelib o'tirgani yo'q. E bo'ldi. Kechdim o'sha puldan keneyi. Sizga sadaqa bo'lsin. Amin. Yoling oyog'ingizni. Sanjar, Sanjar, shoshma. Sadaqamish. O'zi topadigan puling bir tinga qimmatu, shu bergan pulingni so'rab kelyapsan-u, yana menga sadaqa qilarmish. Ha? Qaytaraman shu pulingni. Ey! Voy. Shotda ham uxlayotibsanmi? Uxlaganim yo'q. Sizni kutib turgandim. Telefoningiz o'chiq. Rosa xavotir oldim sizdan qatta yuribsiz. Namuncha kech keldingiz? Ey! Nimaga meni kutasan? Men senga yosh bolamanmi? Meni tergamagin, tushundingmi? Shahriyor aka bo'ldi. Ovqat tayyor. Yuring, siz beraman. Ovqat? Sen anu bemaza ovqatingni borib itga ber. It agar ichsa, unga rahmat etasan. Tushundingmi? Ey. Bor, yo'qol, ko'zimga ko'rinma. Tushunmadim. Shahriyor aka, men sizga biror yomonlik qildimmi? Namuncha meni xo'rlaysiz? Ey, menga turmushga chiqqaningda eng katta yomonlikni qilgansan. Iltimos, pastroq gapiring. Uydagilar uyg'onib ketishadi. Uyg'onsa uyg'onavermaydimi? Menga nima? Nima qilishim kerak? O'z uyimda xohlaganimcha yashashga haqqim yo'qmi? Ey, xullas menga qara. Hozir men kirib uxlayman. Orqamdan kirma, xo'p. Umuman, meni tinch qo'y. Boshqa joyda uxlagin, iltimos. Dadajon, keling bag'rimga bosing. Nima bu ahvol? Ha? Dada? Qachon odam bo'lasan sen? Ha? Nimaga yurdingiz meni? Qachon odam bo'lmoqchisan? Ha? Kelinga ham shunaqa gapirasanmi? Uyalmaysanmi? Yangi kelin bo'lsa. Ey, sen bolani aqling kiradimi yo'qmi o'zi? Ha? Dada. Baqiravermay menga. Meni hali ham yosh bola deb o'ylaysiz. Baribir odam bo'lmas ekansan. Hayvon. Kelin. Labi. Siz xafa bo'lmang qizim. Endi o'g'lim yoshlik qilyapti-da. Siz bugunchalik joyingizni alohida qilib qo'ying, xo'p? Ha. Men bilan o'zim gaplashaman. Ha. Nima bo'ldi? Pulni oldingizmi? Olganim yo'q. Nimaga? Puldan kechib yordim. Sadaqa qilib yordim. Voy, nimaga kechib yorasiz? Sadaqa qildim deysizmi? Bu nima deganingiz? Menga qara. Borib hech bo'lmasa yarim pulni so'rasam, akam pulim yo'q. Oldiroq aytganingda qilib qo'yardim deb turib oldilar. Buni ustiga haligi moshxordaga pashsha tushganday, keni emam pashsha bo'lib kelib, gapimizga aralashdilar. Oxiri puldan kechdim, sadaqa devordim. Nima siz pulni ko'chadan supurib olganmisiz? Olasiz. Agar siz so'ramasangiz, men o'zim borib so'rayman. Sen haqing yo'q. Pulni
Men topganman. Pulni men berdim. Sen umuman aralashmagin jigarlarni o'rtasiga. Tushundingmi? Yoki sen ham kinemga o'xshab o'shani kostasidan suv ichmoqchimisan? Voy, yo'q, unaqa niyatim yo'q. Bo'lmasam jigarlarni o'rtasiga tushmagin. Kerak bo'lsa o'zim borib so'rashdan ham toymayman. Lekin men bitta gapiraman. Sadaqa o'sha pul. Bor. Menga choy damla. Hop, hozir. Ya. Tinchlikmi ekan? Obbo. Nima bo'ldi ekan? Alo, Nurbekjon. Assalomu alaykum. Bormisan, ukam? Borman, aka. Tinchimisiz? Juda vaqting ziqmi deyman. Telefonni olish qiyin bo'lyapti. Tez-tez gapirasizmi? Nima gap? Qalay o'g'ilcha? Yaxshimi? Yaxshi. Bo'ladi. Endi Nurbekjon, oylik beradigan payt kelsa, oylikni o'g'limni qo'liga berib o'tirmagin. Telefon qilsang men o'zim borib olib kelarman. Nega aka? Endi shunday qilgan yaxshiroqda. Qo'lida pul bilan yurmasin. Ha, mayli, mayli, xo'p. Tinchlikmi? Nega kayfiyating yo'q? Aka, keyin gaplasharmiz, iltimos. Vaqting yo'qroqmidi? Ha, ha, shunaqa desa ham bo'ladi. Ha, bo'ldi, bo'ldi, xo'p. Xo'p, aka. Keyinroq qo'ng'iroq qilaman bo'lmasa. Xo'p. Tushundingmi? Tushundingmi dedim. Gapim ne eshit? Tushundingmi? Seni sevmayman. Yo hozir bu uydan chiqib ketasan, yo usib sudrab olib chiqib tashlayman. Tushundingmi? Yur bu yoqqa. Yur. Ketaman. Mana shu yuzni yelkam chuqur ko'rsin. Ortiq yasha olmayman bu yerda. Qizim. Shaytonga hay bering. Ha nima? Ketib qayoqqa ham borardingiz? Uyingizga borasizmi? Sizni kutib o'tirgan o'sha ammangiz. Amakingiz. Ha, ustingizdan kuladi-ku. Boshda ular nima deyishgandi? Agar ko'zingni yosh oqib keladigan bo'lsa, mendan ko'rasan degandi. Mana siz uyga borsangiz, ularga juda ham chiroyli qulaylik yaratib berasiz u. Oyjon. Shuncha payt indamasdan keldim. O'g'lingiz ichib keldi, urdi. Chidadim. Hattoki olib chiqib narsalarimga jon sotdi. Indaganim yo'q. Ichimga yutdim. Yoki shuni siz bildingizmi? Sizga aytdimmi? Aytmadim, to'g'rimi? O'g'lingizni hamma ayblarini berkitib keldim. Lekin o'zlaridan 15 yosh kattaga uylanganini eshitib, shunisiga chidolmadim. Men ortiq yashamayman. Ajrashaman. Hey, kelin. Qaytadigan eshigingizni qattiq yopmang. Qaytib kelishingizni o'ylang. Men sizni haydayotganim yo'q. Ha, o'g'limga chidasiz bo'lardi. Ha, u ham yoshlik qilib
o'sha ayolga ilakishib qolgandir. Sizdan topmagan mehrni o'shandan topgandir. Bir amallab o'g'limni ko'nglini ko'taring, qaytarib oling. Oyjon. Men o'g'lingizdan xafa bo'lmasam ham bo'lar ekan. Hamma ayb o'zingizda ekan. Hoy, kelin, hoy to'xtang dedim. To'xtang. Ketsin ketavermaysanmi? Katta ko'cha. Alo. Nima uchun telefoningni ko'tarishing qiyin? Ha, ish qilyotdim, eshitmay qopman. Qaptasan, boyatdan beri men seni mahallangda aylanib yuribman. Hozir, hozir chiqaman, namuncha vahima qilasan? Menga qara. Haliga aytgan qizlar tayyormi? Tayyor. Senda pul tayyormi ish qilib? Yana sharmanda qilib qo'ymaysanmi? Meni bilasan-ku. Pul yetarlicha, oshig'i bilan. Sen faqat qizlarni olib chiqsang bo'ldi. Bu yog'idan xavotir olma. Keyin anu ham esingdan chiqmasin. Qaysi? O'zimizniki bor-ku. Ha, bo'ldi, tushundim. Hozir chiqaman. Bo'pti, mayli. Ha. Niyatingga yetdingmi? Nega jimsan? O'g'lingni shuncha kirdikorlarni mendan yashirib yurgan ekansan-da, a? Bechora kelinim, o'g'lingni shuncha qiliqlarni ko'tarib yurgan ekanda. Ichib kelib urarkan, indamay yuribdi. Qizlar bilan yurarkan, hammasini bilarkan. Bu ham yetmaganday, o'zidan 15 yosh katta ayolga 15 yosh katta ayol bilan yurgandan keyin qaysi qizchi deydi? Hammasiga sen sababchisan. Yana gapirayotgan gapingni qara. Xudodan qo'rqmaysanmi? Ha? Birovning qizini shuncha xo'rlagani. Agar o'zingni qizingni shunday qilsa, chidab tura olasanmi? Ha? O'zingni o'rniga qo'yib ko'rmadingmi? Pichoqni o'zingga ur. Og'rimasa, birovga urgin deyishgan. Ahmoq xotin, miyasini yegan. Dadasi, siz o'zingiz borib kelinni olib kela qoling. Nima? O'g'lingni aynitgan. A? Kelinni xo'rlagan. Sen u. Men borib olib kelamanmi? Bu seni zulmat uyingdan qutilganiga shukr qilib ketdi u kelin. Qaysi yuz bilan olib kelaman? O'ylab ko'ryapsanmi miyangda? Ha? Nega o'zing bormayapsan? Aybini bilasan-da. Kelinni menda boshqa bezovta qilmagin. Men seni qanchadan beri kutib turganimni bilasanmi? Ichkarida qizlar bilan o'ralashib qolib ketibman. Yo'r, ketdik. To'xta, qizlarni qo'yib tur. O'zimizniki qani? Hozir shartmi shu? Bergin, iltimos, yomon xumor tortib ketyapti-da. Xullas, menga qara. Hozir senga beraman. Lekin ichkariga kirib, sharmanda qilib qo'ymasang bo'ldi. Bo'ldi, xo'p. Yo'r, ketdik. Ketdik. Alo. Hasan aka, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Nurbekjon, qalay, yaxshimisan? Sog'lig'ing yaxshimi? Yaxshi, rahmat. O'zingizchi? Ha, kayfiyating yo'qmi? Uzr, bezovta qildim. O'tgan safar telefon qilganingizda
ko'tara olmaganim sababi o'g'lingiz meni xonamda ozgina pul bor edi. 10 milloncha. O'shani xo'sh o'g'lingiz o'g'irlagan. Ozgina gumon qilgandim ki yaxshi gumon iymondan ayiradi deb o'g'lingizga ayib qo'ymagandim. Keyin xonaga kamera o'rnatdim. Oradan ancha vaqt o'tib shu narsa yana takrorlandi. Ya'ni yana o'g'irlik qildimmi? Xayol bilan seyfimni eshigini ochiq qoldiribman. Seyfimda 200 million pulim bor edi, yo'q. 200 million? Ha, 200 million. Buni men o'zim ko'p bildim, lekin mendan oldin kotibam militsiya xodimlarini chaqiribdi. Militsiya xodimlari esa buni kamera orqali ko'rishibdi. Hozir o'g'lingiz militsiya bo'limida. Menimcha endi o'g'lingiz qamalsa kerak. Men buni yop-yop tuxmoqchi edim, lekin militsiya xodimlarini qo'liga tushganidan keyin qo'limdan hech narsa kelmadi. O'zingiz to'g'ri tushunasiz. Ming bor uzr. Sizni ogohlantira olmadim. Mayli. Sen uzr so'rama. Agar o'g'lim shu ishni qilgan bo'lsa, jazosini olsin. Bu o'g'lim shunga loyiq. Balkim ko'zi ochilib qolar. Mayli aka. Yaxshilik bilan ko'rishaylik. Mayli. Omon bo'ling. Aka. Keneye. Tinchlikmi, nimaga chaqirtirdinglar? Jiyan? Jiyan mehmonga keldimi? Gapirsanglar-chi, opa. Sizni xabaringiz bormi? Yo'q, menga ham xabarim yo'q. Aka, gapiring, nima bo'ldi o'zi? Nima bo'ldi o'zi, gapiringlar. Jiyan, uying tinchmi? Amaki, kuyoviz har ikki kunda ichib, chekib kelardi. To'g'ri, boshida hammasi yaxshi edi. Bir hafta baxtli yashadik. Keyin u yog'iga hayotim zulmatga aylandi. Men sizga nima degandim, aka? Ha, keniyi? Yaxshi edi-ku. Aqlli edi. Uyim joyim dirdi. Endi bunisiga nima deysiz? Jiyan, uyalib qolasiz hali deding. Biz hammamiz uyalib qoldik-ku. Keneye, meni opamni dushmanga chiqardingiz. Hasad qilyapti dedingiz. Nima? Hasad qilganimiz shu bo'ldimi endi? Men sizga aytgandim o'shanda, g'irt narkaman desam, hasad qilyapsiz dedingiz. Mana oqibati nima bo'ldi? Aka, siz ham gapiring. Ha, erkak bo'lib, taq etib urib, bu bo'lmaydi to'ydi siz bo'lardi-yu. Keneymi gapiga kirdingiz? Mana oqibati nima bo'ldi? Sanjar, bo'ldi-da endi. Bunaqa baqir-chaqir qilganimiz bilan nimani hal qilardik? Undan ko'ra, bunda tuzuqroq maslahat beringlar. Maslahat? Endi maslahatimizga kiradigan bo'lib qoldingizmi? Endimi? Ha, biz dushman edik. Do'st emas edik. O'sha do'stlik qilayotgan ukingiz. Akangiz qani? Bo'ldi, to'y bo'ladi. Ukamga ham, akamga ham yoqdi dedingiz. Qani o'shalar? O'shalar hal qilmaydimi? Qilolmaydi-ham. Jiyan, endi nima qilmoqchisan? Shundan gapir. Ammo
Men hammasiga chidadim. Faqat yaqinda o'zidan 15 yosh katta ayolga uylanmagan ekan. Buni kuni kecha bildim. Menga aytdiki, yo shu bilan kundosh bo'lib yashaysan, yo ajrash dedi. Ha, yoqibdi-ku. Shuncha narsa bo'pti endi. Bilmadim. Jiyan, yashash niyating bormi? Ey, bo'ldi qillaring. Mana qilar ishni qilib qo'yib o'tiribdi. Endi yashamaydi. Xo'p aka. Nima qilmoqchisizlar endi? Hozir eloziga elak tutib bo'lmaydi. Agar yana 3-4 kun, bir hafta, bir oy tursa, butun mahalla kuyga, qarindosh urug'lar gap-so'z qilishdan toymaydi-ku. Ey, uka jonim, boshim qotib qoldi meni. Nima qilish kerak? Endi biron bir yo'l ko'rsat bizga. Keneye. Aka. Esingizda bo'lsa, bundan 1-2 yil oldin bir yaqin do'stimni ukasidan sovchi kelgandi. Keneye. Nochor oila ekan. Kambag'al oilaga berib yubormayman qizimni deb. Endi o'sha yigit hali ham uylanmadi. O'sha yigit yaxshi o'qishga kirdi, o'qishni ham tugatdi. Yaxshi bir joyda ishlab kelyapti. Mana bu kiyovizga o'xshab, ishini tayini yo'q. Shunga mendan ham so'rayotgandi. Agar mabodo o'shandan sovchi kelib qoladigan bo'lsa, qizingizdan berish, bermaslik o'zingizga havola. Men bu yog'iga men ham opam ham aralasha olmaymiz. Yo'q, Sanjarbek, qo'ying bu gaplarni. Bu yog'iga siz aytganingiz bo'ladi. Siz aralashmasangiz bo'lmaydiganga o'xshaydi. Men boshida sizga aralashmang, aralashmang deb juda ko'p xato qilibman. Xom sut emgan bandamizda. Bu yog'iga endi siz aralashmasangiz bo'lmaydi. To'g'rimi, dadasi? Ha, ukam. Bu yog'iga endi o'zing bosh qosh bo'lasan. Aka. Men bir gaplashib ko'raman. Yana bir marta. Jiyanim nima deydi? Nima qo'yadi? Ammam bilan siz nima desiz shu. Dadasi. Mana o'g'liz qamalganiga ham 3 oy bo'ldi. Borib bir ko'rib kelsak juda ham yaxshi bo'lardi. Juda ham sog'indim o'g'limni. Nima? 3 oy bo'ldi. Men o'g'lingni sog'inganim yo'q. Tushundingmi? Sen 3 oy deyapsan. 3 kunda o'g'lingni esimdan chiqarib yuborganman. Men unaqa o'g'lim yo'q. Unaqa demang dadasi. Xo'p deb qoling. Men senga oxirgi gapimni gapiryapman. Meni bunday o'g'lim yo'q. O'lgan. Tushundingmi? Ikkinchi marta o'g'ling to'g'risida gap ochmagin.